Yonida yurishga arzimaysan, bola. Qizlar, yig'ishtiraylik diktofonda yozishni. Qiynab yubordinglar, insonni xotirmanglar. Мужики, eshitdinglarmi, ответ yozishdi. Ikkita uchdan seviraman deb просто ozishdi. Lekin qo'yala, gap so'z yo'q, просто farishta. Ular gapiga parvo qilmaydi, chunki xayoli ishda. O, asallarim, asla yeb qo'ydinglar. O'zinglarni o'zinglar muammo bilan so'ydinglar. Gap egasini topay desam, o'zinglarga oldinglar. Shu kerakmidi sizlarga? Yig'lab yig'lab qoldinglar. Sallaga mana ответ bor. O'zingni o'zing qilding xor. Bizaga hamisha bahor. Teleboshlar lokatsiyasi o'sha bodom zo'r. Disman bunaqa bo'ladi. Red Fire, baribir Red Fire, Red Fire, baribir Red Fire. Cho'tga.